oxirgi qo'yilgan videoni kommentariyasi portlab ketdi. Ko'pchilik kommentariyada 3 tonna ko'tarmaydi bu deb yozishibdi. Bizga ham qiziq. 3 tonna ko'taradimi yo'qmi? Xo'p, sizlar bilan shuni tekshirib ko'ramiz. Videoni oxirigacha ko'ringlar. Hozir uzun velosipedni o'lchab olamiz, keyin yuklangandan keyingi velosipedni o'lchaymiz. Qani necha kilogram chiqar ekan? Ko'ramiz. Kuzatuvchilar ko'rishingizlar mumkin, 990 kilogram 1 tonnaga yetib bormaydi. Yuklab turib ko'rsatib beramiz. 3 tonna yuklash uchun biz har bitta qopi 50 kilogramdan bo'lgan sementli, ya'ni 60 qop bo'ladi. Biz hozir buni yuklab ko'rsatib beramiz. Qani ko'ramiz. Ketdi. 50 kilogramdan 60 ta qopni yukladik. Mana taroziga chiqardi. Endi bu yog'ini sizlar bilan ko'ramiz. Tarozimizni ko'rishingizlar mumkin, 3 tonna 900 chiqaryapti. Bu katta tarozi bo'lganligi sababli 50-100 kilogram razlisi berishi mumkin. 3 tonna 900. 3 tonna bilan, pasti 3 tonna bilan yurishni ko'ramiz hozir. Turib turibsizlar, yukni yuklab olganmiz. Jahlimiz chiqib qoldi. Endi egasiga ham eltib beramiz. 15 kilometrga tez qilib ko'ramiz. Qani bo'lmasam ketdi. Hurmatli kuzatuvchilar, mana soxta podyomga chiqib ketyapmiz. Tortishga qaralar, 3 tonna yuk bilan ha. Hazil balovat. Hurmatli kuzatuvchilar, ko'rib turganlaringizdek, biz 15 km masofadan yetib kelyapmiz. Mashinamiz, ya'ni motorolimiz tiriq etgani yo'q, sariyoq kesgandi, silliq kirib kelyapti. Eng muhimi bu benzin tanlamaydi, ya'ni 80 benzinda yurib 2 kishini tortib kelyapti. 3 tonna yuki bilan. Ko'rishda davom etinglar.